Dunyoning eng katta yuk mashinasi Belaz 75 710. Bitta shinasi 40 ming dollardan 50 ming dollargacha turadi. Belarusiyada Belaz zavodida 13-yildan boshlab ishlab chiqarilgan. Balandligi naq 2 qavatli uy kabi. Faqat kon sanoatida ko'mir, temir rudasi, oltin va boshqa ishlash uchun ishlatiladi. Yuk ko'tarish bo'yicha rekord o'tkazgan. 450 tonna. Dvigatelni qarangda, ikkita MTU Detroit dizel, 16 silindrli. Jami 4600 ta ot kuchi. Tasavvur qilyapsizmi? Nyuton metrini qarangda, 18626 ta. Bak hajmi yig'latib yuboradi sizni. 5600 litr. Bir to'ldirishda kunlab ishlatishingiz mumkin. O'lchamlari: uzunligi 21 metr, balandligi 8,5 metr, eni esa deyarli 10 metr. Og'irligiga keladigan bo'lsangiz, 360 tonna. Kabinasini eshitingda, 2 kishilik, ichida konditsioner, xavfsizlik kapsulasi, hattoki muzlatgichi ham bor. Narxi 6 million dollardan 15 million dollargacha tashkil qilishi mumkin. Bunga bog'liqligi sozlash yoki opsiyalarga qarab. Dunyo rekordi bo'yicha 14-yilda Guinness rekordiga kirgan. Eng katta yuk tashuvchi trak hisoblanadi. 1 soatda 500 tonnagacha rudani tashiy oladi. Buning og'irligi bilasizmi? 12 ta Boeing 737 samolyotning og'irligiga teng. Shinalarni almashtirish uchun esa odatda kran yoki 8 kishilik brigada kerak bo'ladi. To'liq yuklangan holatga tushsa, bilasizmi, og'irlik London ko'prigini titratib yuborishi mumkin yoki barbod qilishi mumkin. Tezligi bo'sh holatda 65 km/soatgacha chiqadi. Buning o'lchamiga nisbatan juda ham tez. Bu trakni haydaydigan shofyor bir kunda necha pul topadi? Bilsangiz, kommentariyada yozib qoldiring.